Dastur ustavini kuzatuvchilari, bugungi mijozimizni iPhone 6S'larni iCloud'ga tushirib qo'yibdilar. Biz endi o'zingizni bizlarning muxlislarga tanishtirsangiz. Men o'zim Jizzax viloyatidanman, Jizzax shahridanman. Shu Dastur TV uzda Instagramdan ko'rib keldim. Murojaat qildim. Qachon ko'rdingiz? Kecha ko'rdim. Kecha ko'rib videoyimizni bugun keldilar va iCloud holati dedi. Qanchadan beri yotardi iPhone 6s Plus? Bir yilcha bo'lib qoldi. Bir yildan beri yotar ekan. Kecha videoni ko'rib, iCloud ochsa bo'lar ekan degan tushuncha bo'lgan. Tushundi. Mana o'rtoqlar, hozir iCloud'larni ochib, endi ishlatadigan holatda topshiramiz. Mana aka. Ey rahmat sizlarga. Bizning dastur ustavi muxlislariga ikki og'iz gapingiz. Biz har safar mijozlardan shunaqa olamiz videoga. Albatta xizmat ishonchli va sifatli. Rahmat sizlarga. Sizga ham rahmat. Ishonch uchun rahmat. Shuncha Jizzaxdan Toshkentga kelibdilar. Alohida rahmat, aka. Mayli. Sog' bo'ling.